Voy dod, qora maxluqchan to'qisha qaranglar, qop qora toychoq o'zidan идеальный bo'lib turibdi-ku, ana shu uchaman deb to'xtabdi-ku. Tanovga qancha ruxsatnoma bor ekan? Martgacha ruxsatnomalari bor, Spark avtomatik denalar qo'yilgan. Holati judayam идеальный turibdi. Yangicha tablo. Yili o'ngdagizmi? Tablo olishganmi? 52 ta o'zini yurgan. Ha, tablo almashgan, lekin 52 ta o'zini yurgan deyishyapti. Qashshoq diskalarda. Ravon. Holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. Konditsioner bor, metan bor ekan ishlar bo'yicha. Xo'p, mejgar pultlari bor, hamma ishlari tayyor to'xtatib mashinamiz. Xo'p, yil 2010 yil ishlab chiqargan, пробег 55 ming deysizmi? 52. 52 ming o'zim yurganimi? Ha. Halo. Alo. Краска si? Родной zangchilar olingan tom. Zanglar olingan tamom, o'zi ham rangidan bilsangizlar bo'ladi, tiniq to'xtabdi. Xo'p, narxi qancha deyapsiz? 4,5 kam bu. 4000 qo'yaman. Bilan? 4200. 4100 ga ketami? Bo'lish. 4100 mi? Ha. Eng oxirgi narxi telefon qilib gaplashasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 401 82 83. Shu maxluqlar kimni qiziqtirgan bo'lsa, aloqaga chiqsalar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat.